Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal gündelik haberlerini görüşünlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya Kün Tertifedeki en muhim haberlerini huzuruna sunumuz. Kınamsızlı kıtınlar ekranımız olsun. Xitayning yuqori darajalik amaldorining terrorlik zarba berishini qayta ta'kidlashi diqqat qo'zg'adi. Sharq Turkistonga 2 kunlik tekshirish uchun borgan Xitoy siyosiy qonun komitetining sekretari Chen Wenchang Sharq Turkiston xalqini davomli bostirish haqida ko'rsatma berib, zo'ravonlik, terrorlik jinoyatlariga qattiq zarba berishda ching turish, terrorlikka qarshi turish, muqimlikni qo'g'dashni qonuniylashtirish, Xinjiangning muqimligi butun mamlakatning muqimligiga haqiqiy kafolatlik qilish degan iboralarni qayta ta'kidlab bildirilgan. Tangritog' to'g'rining bu vaqtdagi xabarida ma'lum bo'lishicha, Xitoy Kompartiyasi Markaziy Komiteti siyosiy byurosining a'zosi, Markaziy Komitet siyosiy qonun komitetining sekretari Chen Wenchang 22 maydan 26 maygacha Sharq Turkistonni tekshirgan. Chen Wenchang bu jarayonda Sharq Turkiston xalqini texmo ilgirligan holda qattiq bostirishga ishorat qilib, terrorlikka qarshi turish, muqimlikni qo'g'dashni qonunlashtirish, doimlashtirishni olg'a siljitish, Xinjiangning jamiyat umumiy vaziyatining sijil, muqim, uzoqqicha muqim bo'lishini saqlash, abadiy amillikni ishqa oshirishning muhim yo'li. Xinjiangning terrorlikka qarshi turish, muqimlikni qo'g'dash xizmatining har qaysi taraflari va butkul jarayonida xavf-xatarning oldini olish, jinoyatga zarba berish masallarni bartaraf qilish kerak deb jar solgan. Xitoy tashviqot organlarining xabar qilishicha, Chen Wenchang 2 kun jarayonida Qashqar, G'ulja, Ürümqi va 4-chi diviziya qatorliq joylarga berib, siyosiy qonun o'rinlarini tekshirgan. Chen Wenchang yana Toshqo'rg'on, Qo'rg'as chegara rayoniga borgan bo'lib, bu jarayonda chegara mudofiyasini kuchaytirish va mustahkamlashni ta'kidlagan. U yana G'uljada atalmish qisman o'lka, avtonom rayon shaharlarining bo'lg'unchilikka qarshi turish, terrorlikka qarshi turish xizmati suhbat yig'ini ochib, zo'r xavf-xatar yushirin xavfning oldini olish, tugutish kerakligi haqida jar solgan. Xitoy Sharq Turkistonga tajovuz qilib kirgandan beri Sharq Turkiston xalqini izchil bostirib kelgan bo'lsa-mu, biroq yaqinqi yillarda Sharq Turkiston xalqiga sistemalik irqiy qirg'inchilik yurgizish siyosatini atalmish terrorlikka zarba berish bahonasi bilan ijro qilgan edi. Buning natijasida millionlagan Sharq Turkiston xalqi jazo lageri va turmalarda qirg'in qilingan, sonsizlagan kishining izdiriki bo'lmagan edi. Sharq Turkistondagi qaynoq bozorlar, ko'chalar cho'ldarab qolgan bugungi mazgildimi, yuqori darajalik Xitoy amaldorining atalmish terrorlikka qattiq zarba berishini qayta ta'kidlashi diqqat qo'zg'imoqda. Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyatidan xabardor kishilarning oshkorlashicha, Xitoy bu yilmi ilgari jazo lageri va turmalarga qamalmagan yoki o'z vaqtida bir mazgil qamalib qo'yib berilganlarni mo qayta tutqun qilishga boshlagan. Xitoy ijtimoiy taratqularga zarba berishni davomli kuchaytirmoqda. Xitoy ijtimoiy taratqularga zarba berishni davomli kuchaytirgan bo'lib, tunilgan bir qism to'rchol pallarining hisobini taqib etgan. Amerika ovozining 28 may xabar qilishicha, Xitoy qattiq cheklama nazorat ostidagi ijtimoiy aloqa supalariga zarba berish salmoqini texmo kuchaytirgan bo'lib, Xitoy tekshirish organlari dang chiqargan bir turkum to'rchol pallarining hisobini taqigan. Xitoyning Tingshun, Douyin, Weibo, Xiaohongshu, Kuaishu va Bilibili qatorliq bir qancha ijtimoiy aloqa supisi 2 hafta ilgari bir vaqtda xuturish tarqatgan. Uxturishda huzur halovatni ko'z-ko'z qilish, boy bo'lish tushi ko'rishga o'xshash sog'lom bo'lmagan mazmunlarni tarqitishning cheklanganligi e'lon qilingan. Fransiya agentligining xabar qilishicha, alohida qimmat kiyim-kechak, zibu-zinnatlarni ko'rsatish bilan dang chiqargan necha million egash kuchisi bo'lgan bir qism hisoblar qoida-nizomlarga xiloflik qilish bilan cheklangan. Boshqa bir qism tor cho'lpanlarimi tor dunyosidan g'oyib bo'lgan. Xitoyning ijtimoiy taratqulardagi kontrolligi va bostirishlari yildan yilga kuchayib mangan bo'lib, turlik nomlar bilan tozalab kelmoqda. Bir qism analizchilar Xitoyning bu qitimliq bostirish harakatining Xitoydagi iqtisodiy chekinish bilan aloqasi borligini, turmush nacharlashayotgan va qiyinlashayotgan bir paytda Xitoy rejimining andisha qilayotgani tor dunyosidagi hashamatli turmushni ko'z-ko'z qildigan mazmunlar sababli fuqarolarning iqtisodiy jihatdagi norozilik kayfiyatining kuchayib ketishi ekanligini ilgari surgan. Germaniya Yevropa Ittifoqining Xitoyga jazo tamojni beji qo'yishiga to'sqinlik qilmoqda.
Yevropa İttifaqı Xitayning tokliq avtomobillardan jaza tamojini beji elishni planlayotgan bo'lsa-mu, Germaniya bu tadbirga qarshi chiqmoqda. Fransiya xalqaro radiosining 28-may xabar qilishicha, oldingi hafta o'tkazilgan 7 davlat guruhi moliya ministrlari yig'inida Germaniya moliya ministri Christian Lindner G7 bilan Xitoy o'rtasidagi savdo majrosini pasaytirishga kuchigan bo'lib, buning muhim nuqtasining avtomobil sanoatiga bo'lgan ta'siri ekanligi bildirilgan. Lindner bu vaqtdagi so'zida to'kma qilib setish va adolatsiz qilmishlarga qarshi cho'qim javob berilishi kerakligini Ama bu sebeplik erkin ve adil halkara soğuduğu buzgunçılık kılmasız gereklikini, soğudu uruşu da pekat mağlup bolguçu var, ufkucu yok ikerlikini oturgu koygan. Ama Fransiya Maliye Ministeri dadil halde Xtay'a katlıq muameli kılışını talep kılgan. Fransiya Maliye Ministeri bu axta Xtay'nın soğuduğu aydısıgi xilaplık kılışı ve işlepçikiriş iktidarının eşip gitişi sebeplik, Avrupa avtomobil sanayetini xatarge ihtirişki yol koyulmaydı, degen. Germaniya Yıldız Haftalık Jurnalı deyilişçe, Avrupa İttifakı soğudu tosukları arqılıq Avrupa sanayetini Xitay tokliq avtomobillerden qoğdaşını maqsad qılıp, Germaniya şirketleri ve Germaniya hükümetini çöçütgen. Xitaydan gelgen nurgun tokliq avtomobiller içide Germaniya məhsulatlarımı bolğaçqa, Avrupa İttifakının soğudu tosukları Germaniya avtomobil sanayetini talaştardışqı söyrəp kirgen. Şunlıqlı Avrupa şirketlerinin rekabet küçünü saqlap qilişiqi tosukullıq qılgan. Germaniya radiosining xabariga asoslanganda Germaniya bosh ministri Olaf Scholz Amerika bilan Xitoy o'rtasidagi yangi bir navbatlik savdo to'qunishi sababli bozorni to'smaslik haqida ogohlantirgan. Irlandiya va Ispaniya Falastin davlatini e'tirof qildi. Ispaniya va Norvegiyadan keyin Irlandiya mo Falastin davlatini rasmiy e'tirof qildi. Ispaniya vazirlar kengashi Falastin davlatini rasmiy e'tirof qilish qarorinomasini ma'qulladi. Ispaniya tashqi ishlar vaziri Jose Manuel Albares poytaxt Madridda birlashma axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazdi. Albares bayonotida vazirlar kengashining Falastinni davlat sifatida e'tirof qilish qarorinomasini ma'qullaganligini ta'kidlab, bu Ispaniya tarixidagi to'liq ahamiyatli bir kun dedi. Norvegiyaning mo Falastinni davlat sifatida e'tirof qilish qarori yarim kechida kuchga ega bo'lgan edi. Irlandiya hukumatı tarafından e'lon qilingan bayonotda bo'lsa, Dublin bilan Ramallah o'rtasida to'liq diplomatik munosabat o'rnatilganligi, Falastin davlatiga Irlandiya bosh elchisi tayinlanganligi bildirildi. Rusiya Taliban bilan to'liq munosabat o'rnatishga yaqinlashganligini bildirdi. Rusiya Bexatarlik Kengashi muavin raisi Dmitriy Medvedev Afganistanda Taliban bilan to'liq munosabat o'rnatishga yaqinlashganligini aytdi. Rusiya Bexatarlik Kengashi muavin raisi Dmitriy Medvedev Afganistanda Taliban bilan to'liq munosabat o'rnatishga yaqinlashganligini aytdi. Medvedev Rusiya xabar agentligi tasqi bergan bayonotida Rusiyada Talibanni cheklangan terrorlik tashkilotlari tizimligidan chiqarib o'tish mumkinligi ustida to'xtaldi. Medvedev 21. asrning 5-ida biz Talibanlarni terrorchi va amerikaliklarni bo'lsa ashqulliqqa qarshi kurashda sherikimiz deb qaraydik. Hozir ahvol farqliq. Amdalikda Taliban qaytadan hokimiyat beshig'iga keldi va biz ular bilan to'liq munosabat o'rnatishga intayin yaqinmiz. Afganistan hukumatimi Rusiya bilan ijobiy dialogni saqlab qilishga tirishyapti. Buningda qanchalik samimiy ekanligiga qaraymiz, dedi. Taliban 2003 yili Rusiya Oliy sud mahkamasining qarori bilan cheklangan terrorlik tashkilotlari tizimligiga kirgizilgan edi. Rusiya prezidenti Vladimir Putinning Afganiston alohida vakili Zamir Kabulov dushanba kuni Adliya ministrligi va Tashqi ishlar ministrligining Rusiya prezidentlik mahkamasi Kreml sariyiga Talibanni davlat ichida cheklangan terrorlik tashkilotlari tizimligidan chiqarib o'tish taklifini sunganligini e'lon qilgan edi. Guterres İsrailiyaning vahshiyligiga xotima berilishi kerak dedi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres İsrailiya armiyasining Rafah shahridagi uy makonlaridan majburiy ko'chirib o'tilgan falastinliklarning lagerga qilgan hujumini aybladi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha Guterres X sahifasida e'lon qilgan bayonotida G'azzada hech qanday bexatar joyning yo'qligini İsrailiyaning hujumi natijasida begona fuqarolarning o'lib ketganligini ta'kidlab, İsrailiyaning vahshiyligiga xotima berilishi kerak dedi.
Xalqara Jinayetler Sot Mahkemesi İsrailiyanın hücumlarını toxtışı toğırlıq karar çıkarğan buluşuğa qaramay, İsrailiya armiyesi 26 may Gazze rayonundaki Rafah şehrindeki öy makanlarından mecburi köçürüp ötilgen Palestinliklerinin çedirlerine hücum kılgan, hücumda 45 Palestinliknin hayatının ayrılganlığı bildirilgen idi. Vaqani öz gözü bilen körgüçiler İsrailiya armiyesinin bombardımanı misafirlar lagerdeki nurgun çedirlerinin veyran buluşuğa ve küyüp gitişige sebep boldi. Bu lager öy makallarından mecburi köçürüp ötilgen minlarca Palestinlik yaşavatkan Rafah şehrindeki İsrailiya armiyesi boşluğunu talep kılgan rayonga caylaşkan emes idi degen idi. Guvahçılar İsrailiya uruş ayruplarlarının misafirlar lagerini kem degende 8 raketa bilen bombardıman kılganlıkını bayan kılgan idi. Hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi insafınız yok? Masum bir bebeğin kafasını kopartmayı hiçbir inanç, ne kadar sapkın olursa olsun, hiçbir ideoloji meşru görmez, gösteremez. Dünya bir hastanın, bir manyağın, bir psikopatın, Netanyahu denilen kanla beslenen vampirin barbarlığını izliyor, hem de canlı yayında izliyor. Ey Amerikan devleti, bu kan senin eline de bulaşmıştır. Bu soykırımdan sen de en az İsrail kadar sorumlusun. Hürmetli görmelerimiz, şuna kalıp bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki programımız görüşürüz. Aman bu gayetler. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.